Davlatimiz rahbari shuningdek ayni sohani yangi bosqichga olib chiqishga qaratilgan yana bir hujjatga imzo chekdi. Xalq ta'limini rivojlantirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarorining mazmun-mohiyati va unda belgilanayotgan vazifalar navbatdagi sharhimizda. Mamlakatimiz rahbarining xalq ta'limini rivojlantirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori sohani rivojlantirishning bir qator muhim yo'nalishlarini qamrab olgan. Xususan, 2022 yil 1-sentyabrdan boshlab tuman va shaharlar umumta'lim maktablari orasida namunali maktab reytingini yuritish amaliyoti yo'lga qo'yiladi. Bunda maktablarda olib borilayotgan ma'naviy-ma'rifiy ishlar holati har o'quv yili yakunida baholab boriladi. Reyting ko'rsatkichlari asosida maktablar yashil, sariq va qizil toifalarga ajratiladi. Qizil toifaga kiritilgan maktablarda ma'naviy-ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirish bo'yicha zarur choralar ko'riladi. İmzalangan qaror tasdiqlangan farmondan kelib chiqib, u farmon doirasida Xalq ta'lim vazirligi oldiga belgilab berilgan vazifalarni ijrosini ta'minlash uchun aniq bir yo'nalishni belgilovchi qaror deb aytsak bo'ladi. Qaror bilan amaliy ishlar keltirib o'tilgan. Birinchi galda bu albatta maktablarni muhiti, ya'ni ma'naviy-ma'rifiy va tarbiyaviy ishlarni yaxshilash. Bunda nafaqat maktabni, balki ota-onalarni rolini oshirish, ya'ni ota-onalar ham qonunchilik bo'yicha maktabdagi o'qituvchilar, ustozlar kabi o'quvchilarni va bolalarni tarbiyasiga, ta'lim tarbiyasiga mas'ul ekanligini inobatga olib, ota-onalar bilan maktabning o'rtasidagi hamkorlikni kuchaytirish masalalari alohida ko'rsatib o'tilmoqda. Endilikda maktablarda nuroniylar, ilg'or tadbirkorlar, klaster va sanoat korxonalari rahbarlari, mashhur san'atkorlar, sportchi va aktyorlar, taniqli blogerlarning o'quvchilar bilan uchrashuvlari, motivatsion suhbatlar va mahorat darslari tashkil etiladi. Maktab o'quvchilari uchun vatanparvarlik darslari va poligonlarda 2 kunlik harbiy dala mashg'ulotlar o'tkaziladi. Ular chavandozlar maktablariga jalb qilinadi. O'quvchilarning me'moriy va tarixiy obidalar, madaniyat muassasalari hamda muhofaza etiladigan tabiiy hududlarga tashriflari uyushtiriladi. Turli sport musobaqalari, konsert tomoshalari va san'at asarlari ko'rgazmalari o'tkaziladi. Bunday tadbirlarni ayniqsa qizil toifaga kiritilgan maktablarda ko'proq o'tkazishga e'tibor qaratiladi. Qizil toifaga kirgan maktablarimizda asta-sekinlik bilan sariq toifa va yashil toifaga aylantirish uchun taniqli o'sha hududdagi san'atkorlar deymiz yoki o'sha tadbirkorlar deymiz yoki o'sha turli o'zini kasb hunari bilan tanilgan hunarmandlar deymiz. Ana o'shalarni ko'proq maktabga jalb qilib, bolalar bilan suhbatlar olib borish. Hayotiy haligi o'sha bolalarni qiziqtiradigan narsalar bilan ularni o'ziga tortish va shu natijasida ularni ma'naviy dunyoqarashini yuksaltirish maktablar o'quvchilari bilan tashkil etishdi. Yo'lga qo'yishdi, o'zimizni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Har chorakda mahalla raislari tomonidan namunali ota-onalarga minnatdorlik xatini topshirish va sovg'alar taqdim etish, ularni rag'batlantirish amaliyoti joriy qilinadi. Maktablarni zamonaviy kompyuter sinfxonalari bilan ta'minlash uchun 2 yil davomida respublika budjetidan qo'shimcha 200 milliard so'm, mahalliy budjetdan ham 200 milliard so'm mablag' ajratiladi. Natijada 5,5 mingta maktab 86,800 ta kompyuter to'plami bilan ta'minlanadi. 2022-2026 yillarda maktablarni qurish, rekonstruksiya qilish va mukammal ta'mirlash hisobiga 1,200,000 yangi o'quvchi o'rni yaratiladi. Xalq ta'lim tizimida bir ilk bor voqea bo'ldi, chunki hech qachon oldin kompyuter sinflarini byudjet mablag'laridan berish va uni xarid qilish imkoniyati bo'lmagan. Bu nima beradi bizga? Bu avvalambor bugungi kunda maktablarimizdagi 5,5 mingga yaqin kompyuter sinflarini yengillashishga va albatta o'quvchilarimizni bugungi eng dolzarb bo'lgan mehnat bozorida eng talab yuqori bo'lgan IT sohasidagi mutaxassislarni tarbiyalashga, shakllantirishga juda katta turtki beradi. 2022 yil 1-sentyabrdan boshlab direktorlarga maktabning budjetdan tashqari mablag'larini mustaqil tasarruf etish huquqi beriladi. Ushbu mablag'lar hisobidan amalga oshiriladigan ish haqqi va unga tenglashtirilgan to'lovlar uchun yagona ijtimoiy soliq 1% miqdori deb hisoblanadi. Bugungi kunda ushbu to'lovlardan 25% miqdorida yagona ijtimoiy soliq va 12% miqdorida daromad solig'i undirilmoqda. Amaldagi tartibga ko'ra maktablar har 5 yilda bir marta akkreditatsiyadan o'tishi kerak. 2023 yil 1-yanvardan boshlab maktablar davlat akkreditatsiyasidan har 11 yilda bir marta o'tkazilishi belgilandi. Bu muddat davomida maktablar masofadan turib monitoring qilib boriladi. Bunda monitoring natijalariga ko'ra ta'lim sifatida pasayish kuzatilgan maktablarning faoliyati alohida rejaga muvofiq joyiga chiqqan holda o'rganiladi. Natijada maktab faoliyat samaradorligini yaxshilash bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqiladi. Uzluksiz 3 yil davomida faoliyat samaradorligini
tayyorgarligi darajasi yuqori bo'lgan maktablarda tekshiruvlar tashkil etishga kelgusi 3 yil muddatga moratoriy joriy qilinadi. Hozirda zamonaviy axborot texnologiyalari asrida mavjud bo'lgan ma'lumotlarni operativ tarzda yig'ish, ularni tahlil qilish imkoniyati mavjud bizda. Shu ma'lumotlarni operativ tarzda yig'ib, ta'lim sifatiga ta'sir qiluvchi indikatorlarni tahlil qilgan holda bundan buyon biz aniqlaymiz. Qaysi maktabda ta'lim sifat samaradorligi yuqori, qaysi maktabda ta'lim sifat samaradorligi tushmoqda. Aynan bizda asosiy e'tiborimiz endi aynan shu ta'lim sifat samaradorligida tushish kuzatilayotgan maktablarda bo'ladi. Va u yerda ham asosiy e'tibor nima bo'ladi? Aynan borib maktabni jazolash yoki maktabni davlat akkreditatsiyasidan bekor qilish emas, balki malakali mutaxassislarni jalb qilgan holda maktabda ta'lim sifatini yanada oshirish bo'yicha amaliy ko'mak yordam ko'rsatish bo'ladi. Qarordan maktablar faoliyatiga doir yana ko'plab o'zgarishlar, yangiliklar o'rin olgan, jumladan 2022-2023 o'quv yildan boshlab maktab o'quvchilarini kasb-hunarga o'qitishning yangi tartibi joriy etiladi. Viloyat hokimliklari tomonidan maktablarning texnologiya fani ustaxonalari hamda kasb-hunar amaliyoti xonalari tashkil etilib, ularni jihozlash choralari ko'riladi. Shu paytgacha ko'p o'quvchilarimiz mehnat bozoridagi bor imkoniyatlar haqida maktabni bitirgandan keyin bilishadi. Asosiy vazifa qarorda maktabda shunday tizim yaratishki, u orqali bolalar hali maktabni o'qish davrida mehnat bozoridagi kasblarning rang-barangligini bilsin va kerak bo'lsa shu kasb egalari bilan birga muloqotga kirsin. Eng asosiy masala boshlang'ich sinfda darsliklarda bevosita kasblar haqida ma'lumot berib borish. 6-7, 8-sakkizinchi sinflarda shu kasb egalari bilan uchrashib, kerak bo'lsa shu ishlab chiqarishlarga ekskursiyalarni tashkil etish va yuqori sinflarda albatta endi bolani psixologik imkoniyatlari, umuman qiziqishlaridan kelib chiqib, uni yo'naltirish, kasbga yo'naltirish masalalari aniq qilib belgilab berilmoqda. Shu bilan birga hokimliklarning xalq ta'limi sohasidagi aniq vazifalari, javobgarlik chegaralari belgilanadi. Maktablarning moddiy texnik bazasini mustahkamlash, ularning infratuzilmasini yaxshilash, elektr, gaz va svet, zarur sanitariya gigiyena sharoitlari bilan uzluksiz ta'minlash kabilar endilikda hokimlarning vazifalariga kiradi. Shuningdek, hokimlar oldiga pedagoglarning shani va qadr-qimmati kamsitilishiga yo'l qo'ymaslik va faoliyatiga aralashmaslik talabi qo'yilmoqda. Ta'lim tarbiya bu bizning kelajagimiz, hayot-mamot masalasi. Shu ma'noda qabul qilingan ushbu hujjatlar xalq ta'limi sohasini isloq qilish orqali yangi O'zbekistonning kelajagi yo'lida tashlangan navbatdagi muhim qadamlar bo'lishi shubhasiz.